birlashgan millatlar tashkiloti xavfsizlik kengashi nyu yorkda favqulodda yig'in o'tkazib tog'li qorabog' nizosini muhokama qildi BMT xavfsizlik kengashi armaniston va ozarbayjonni zudlik bilan janglarga chek qo'yish va muzokaralarni boshlashga chaqirdi tog'li qorabog' ishg'ol qilinganiga 30 yil to'lmoqda ammo shu paytgacha nizo tinch muzokaralar yo'li bilan hal qilinmadi aqshda yashayotgan publitsist bahodir fayz bu mojaro tarixi va yechimlariga oid o'z mulohazalarini eltiz uchun maxsus yozib berdi bahodir fayz tog'li qorabog'dagi voqealarga oid kuzatuvlarim armaniston tarafidan qo'llab quvvatlangan va hech kim tarafidan tan olinmagan qurolli guruh o'ttiz yildan beri ozarbayjon hududlari ichidagi tog'li qorabog' regionida ishg'olchi o'laroq turibdi tog'li qorabog' to'qsoninchi yillar boshida moskva dastagi bilan qurollangan armani jangarilari tomonidan ishg'ol qilingan ozarbayjon tarixida xo'jali qatli omi kabi mash'um fojialar bilan bizning yodimizda aksar dunyo davlatlari va bmt tog'li qorabog' ozarbayjonning huquqiy hududi ekanligini tan olib keladi faqat janubiy kavkazni nazoratdan chiqarishni istamayotgan rossiya eski imperiya hayollari bilan e regiondagi mavjud muammolarni yanada chigallashtirib bir krizis holiga keltirdi yigirma oltinchi sentyabr kuni armaniston tarafidan dastaklangan jangarilarning ozarbayjon aholi punktlariga hujumi yangi to'qnashuvlarni boshlab yubordi bu yerda ikkita eng muhim masalani ta'kidlab o'tsam armanistonning bu hujumi vaqti vaqti bilan ko'riladigan oddiy chegara mojarolariga o'xshamaydi ikkinchidan bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillardan farqli o'laroq bu safar ozarbayjon aniq harbiy ustunlikka ega agar rossiya aralashmasa isroil va turkiyada ishlab chiqarilgan dronlar urushda ozarbayjonlarning havodagi ustunligini ta'minlaydi bundan tashqari muntazam qo'shinlarda oltmish ming askar bor og'ir artilleriya xususan 500 ta tank mavjud rossiya federatsiyasi qurolli kuchlari 21 va 26 sentyabr kunlari kavkaz 2020 ming mashqlari deb nomlangan yirik mashg'ulot o'tkazdi 80 ming shaxsiy tarkib 250 ta asosiy jangovar tanklar 450 ta zirhli texnika 200 ta qurol va ko'p o'qli raketa tashuvchilar jangovar samolyotlar qatnashdi tadbiqotda raketalarga qarshi hujum tizimlari bilan mashhur S400 va S300 ishlatildi mashg'ulotda sobiq ittifoq respublikalarining ramziy qo'shinlari ham qatnashgan ammo mashg'ulotning bir qismi armaniston hududida o'tkazilgan general tigran parvanyan komandonligidagi arman kuchlari mashg'ulotda faol qatnashgan ozarbayjon esa moskvaning bu tadbiqot taklifini qabul qilmadi ozarbayjonning rossiya taklifiga rad javobi nazarimda putinni g'azablantirgan ko'rinadi armaniston sentyabr oyining boshidan ozarbayjonga qarshi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yildan beri amal qilib kelinayotgan sulh tartibini buzdi rossiya mashg'ulotlarining so'nggi kunida armaniston tog'li qarabog' atrofida hujumlar boshladi rossiya mashg'ulotlarining rasmiy asosi aksil terrorchilik faoliyati edi ammo og'ir qurollar va ishlatilgan S-400lar shuni ko'rsatadiki putin kuchini namoyish qilib kavkazni o'zining orqa bog'chasi ekanini ko'rsatmoqchi bo'ldi xullas bu hujumlarning orqasida putin shou turibdi ammo ozarbayjon endilikda sovet imperiyasi tarkibida bo'lgan sodiq mustamlaka davlat emas bugungi ozarbayjon neft daromadlari bilan mustahkamlandi armiyasini modernizatsiya qildi qurol tizimlarini rossiya monopoliyasidan ozod qildi albatta sobiq imperiya hayollari qurayotgan putin uchun bu jarayonlar oldi olinishi kerak bo'lgan bir tahlika edi tariximizdan bilamizki chor rossiyasi ham stalin ham panturkizm qo'rquvi evaziga kavkaz o'lkalaridagi turklarning mavjudligini tarqatib yuborish va armanistonni kuchaytirish siyosatini olib bordi 1914-1916 yillarda ozarbayjon respublikasining maydoni 140 yuz ming kvadrat kilometrni tashkil etar edi sovet hukumatı davrida 87 yetti ming kvadrat kilometrgacha km qisqartirildi ozarbayjonda va bizning turkiston o'lkalarida kiril alifbosiga o'tildi ammo moskva arman millatchiligini saqlab qolish uchun arman alifbosiga tegmadi turkiya va ozarbayjon munosabatlari sovet ittifoqi qulab ozarbayjon mustaqillikka erishgani natijasida turkiya hukumatlari jumladan hozirgi erdog'on iqtidori ham har doim turkiya bilan mushtarak madaniyat til va qon bog'i bo'lgan ozarbayjon munosabatlarida ikki davlat bir millat strategiyasini qo'llab keldi turkiya uzoq yillardan beri ozarbayjon bilan iqtisodiy hamkorlik borasida birgalikda harbiy sohalarda jumladan ozarbayjon armiyasini zamonaviy insonsiz havo vositalari dronlar zamonaviy harbiy texnologiya bilan ta'minlab turdi turkiya va ozarbayjonning mudofaa sohasidagi bu strategik hamkorligi shimoliy kavkazning chuqurlashib borayotgan strategik muvozanati moskva va ervan uchun xavotirli bo'lib qoldi bu muvozanat 20 asrning boshlarida bo'lgani kabi 21 asrning boshlarida ham rus va arman paranoyasiga sabab bo'lib keldi bu ittifoq tamanlari faqatgina qardoshlik bog'lari bilangina emas tarixiy usmonli turkiya ozarbayjon taqdiri bilan ham chambarchas bog'liq edi turkiya uchun ozarbayjon turkiyaning sharqiy darvozasi turkiya esa ozarbayjon uchun g'arbiy darvoza hisoblanadi bugun turkiya tog'li qorabog' masalasida imkoni doirasida diplomatik dastak bermoqda albatta turkiya davlati ongi shuni talab qiladi baxtimizga turkiya bor ammo bizning mustaqil deb ataladigan turk davlatlari ham qardosh ozarbayjonga dastak bo'lishlari kerak ozarbayjon qorabog' masalasi butun turk dunyosi va turkiston turklari masalasi bo'lishi kerak o'zbekiston turkmaniston qozog'istondan tatariston yoqutiston turklariga qadar turk jumhuriyatlari iqtisodiy masalalarda nafaqat pul kerak bo'lganda qardosh ekanliklarini eslamasliklari balki har doim jadidchi bobolarimizdan ismoil gaspirali aytganidek tilda fikrda ishda işte birga bo'lishlari kerak biz uchun turklarning yaxlitligi va ittifoqning davomiyligi muhimdir buyuk turk faylasuf shoiri ziyogu kal aytgani kabi barcha turklar bir armiya jangda qatnashmagan qochoqdir qadim yozuvlarda aytilgani kabi urushdan qochgan olchoqdir siz aqshda yashayotgan publitsist bahodir fayzning tog'li qorabog'dagi voqealarga oid kuzatuvlarini tingladingiz